Assalomu alaykum, kanalimizga kuzatib o'tirgan aziz do'stlar. Ko'ch mas'ulimiz xudo xolosa manejni orqa tomonida, ya'ni yo'lni dik bo'yinda, kola zavodni ko'piridan chiqmasdan burun yo'lni bo'yinda joylashgan 3 xonali kvartiramizni sizlarga obzor qilib bersak, xudo xolosa ko'rib turganingizdek, lokatsiyasini bildingizlar. Kvadrat metri 95 kvadrat metrdan ekan do'stlar. Kelgandan prixoshganmiz. Bu yanımızda ayollarimiz uchun oshxonamiz bo'ladi. Kuxonniy mebellarimizni ko'ringlar. Do'stlar, shunday ajoyib. Bu yanımızda to'xmonli katollarimiz bor. Kuxonniy mebellarimiz endi shu yerda qoladi. Yo'lni dik bo'yinda joylashgan bo'ladi, do'stlar. Mana, yo'lni dik bo'yinda bu joyimiz. Berimizga kelaversak, xudo xolosa, berimiz endi mehmonxonasi. Mehmonxonamizni kattaligi ham ajoyib katta. Like, podpisatsiya yamanlash joyi, xudo xolosa. Do'stlar, devorlarimiz fonda. Pastlarimiz laminat to'shalingan, hammalari ajoyib ko'na bo'lib. Berimiz spalnisi bo'ladi. Bu spalnimiz mebellari qoladi, do'stlar. Ochiq balkonimiz bor bo'ladi bu yerda. Xolosa, ajoyib ko'na. Ochiq balkonimiz bor edi. Pastlarimiz laminat to'shalingan. Berimiz bolajonlarimiz uchun spalnisi bor. Mana. Взрослый спальня и детский. Berimizga kelaversak, sanuzelimiz alohida, hojatxonamiz alohida. Berimiz hojatxonamiz, uzr kechirasizlar. Bu yanimizda sanuzelimiz bo'ladi endi. Shularni ochib ketib berdik. Shunday ajoyib ko'na joyimiz. Narx ekranda yoziladi. Срочный sotuvda joyimiz. Do'stlar, telefon nomeringizni telefon qilaveringlar. Yana birini tushuntirib o'tib ketaman. Menimizda manej, parkovkalarimiz, deski plashadka hamma narsasi bor edi. Shu domimizda bo'ladi. Yo'lning dik bo'yinda endi ko'rsatildi. Bu yerda o'zina deyishli garaj ham bor ekan. Shu garajdan shu joyga deyishli bo'ladi, do'stlar. Bemalol o'zingiz qo'yaverasizlar. Boshqa odam qo'yilmaydi.